Алло, Мразис? Алло, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, тузумсыз? Кевасма? Хазыр, мен трубки душаем калдым, азбо, китонма, йылдыма. Тезлаштырин, кече тудыму, ану енги рубрика алышымыз керейді. Вай, естен чықты, хазбара мен? Вай, тезлаштырин, болин. Хал, хал, харекеттен. Бұпты, хокмайна. Стоит спрятать таким образом, чтобы источника не было видно в кадре. Ассаламу алейкум, азиз достлар. Сифатли талим замонавий ривожланишнинг ажралмас қисмидир. Келажагимизнинг қандай бўлиши бугун биз учун талимнинг нақадар аҳамиятли эканига бевосита боғлиқ. Биз бу гал жамоамиз билан янги лойиҳа бошладик. Талим ҳақидаги қизиқарли фактлар, энг сонги маълумотларни айнан бизнинг лойиҳамиз орқали топишингиз мумкин. Ҳафтанинг ҳар шанба куни кечқурун соат 7:00 да сиз учун YouTube каналимиз орқали барчасы талим ҳақида рубрикамизда учрашамиз. Ана энди бошладик. Ta'limning yuqori bosqichi, ya'ni oliy ta'limga qiziqish va e'tibor kundan-kunga oshib bormoqda. Oliy ta'lim deganda avvalo xayolingizga universitet yoki agar siz 20 dan oshgan bo'lsangiz, 1 avgust keladi. Kirish imtihonlari, kutilmagan muammolar, boshingizga og'riq kiruvchi hayajon. Xullas, menda bu allaqachon o'tib ketib bo'lgan. Sizningcha, 1 universitet qanday paydo bo'lgan? Ilk universitetlar qanday ko'rinishda bo'lgan? Siz uchun qiziqmi? Unda davom etamiz. Darvoqa, loyihamiz homiysi Profi University xususiy oliy ta'lim muassasasi. Universitet tabiiy, ijtimoiy va gumanitar yo'nalishda yuksak malakali mutaxassislar tayyorlashga yo'naltirilgan ko'p tarmoqli oliy o'quv ilmiy muassasa. Uning asosiy vazifasi o'quv va ilmiy tadqiqot ishlarini uzviy ravishda qo'shib olib borishga sharoit yaratishdir. Ko'pchilik universitetlar dastlab Yevropada tashkil topgan deb o'ylashadi. Ammo ilk bor oliy ta'lim sharqda tashkil etilgan bo'lib, faqat madrasa yoki dorul funun deb nomlangan. Agar siz Yevropadagi dastlabki universitetlar ta'lim berish bilan shug'ullanadi deb o'ylasangiz, qattiq atashasiz. O'rta asrlar Yevropasida turli sherikchilik birlashmalari, savdogarlar uyushmalari, sanoat tijorat sexlari va boshqa shirkatlar universitet deb yuritilgan. Yevropaning Parij, Kembrij, Oxford, Montpellier universitetlari eng qadimiy oliy o'quv yurtlari hisoblanishadi. Ularning hozirgi universitetlardan farqi o'qish muddati 12 yildan 14 yilgacha deb belgilangandir. Qaytgancha, O'zbekistonda ilk universitet 105 yil avval ochilgan. Dastlab Turkiston xalq universiteti deb nomlangan oliygohni biz ayni vaqtda milliy universitet sifatida bilamiz. Там мутахассис тайёрланган. Инс тақида нимадан гапирасиз? Ҳали инс тақида гапирмадим, ҳозир университет тақида гапирманку. Икилони фарқи бор, институт бошқа нарса, университет бошқа нарса. Икалас бир нарса эмасми? Вой, йўқ, институт бошқа, университет бошқа. Ҳозир шуни гапир бераманку. Университет ва институт олий таълим ташкилотлари бўлса-да, бир-биридан фарқли жиҳатлари бор. Институт касбий фаолиятнинг тор доирасида мутахассис тайёрлаш билан шуғулланади. Asosan institutda bir turdagi soha vakillari o'qitiladi. Universitet deb atalishi uchun esa oliy ta'lim muassasasi kamida 7 mutaxassislik uchun kadrlar tayyorlashi kerak. Institut bir yoki bir nechta sohalarda ilmiy tadqiqotlar olib borsa, universitet talabalari va xodimlari kamida 5 soha bo'yicha ilmiy ish olib borishlari kerak. Institutda ilmiy daraja va ilmiy darajaga ega bo'lgan o'qituvchilar soni 25 dan 55% gacha bo'lishi mumkin. Universitetda esa professor o'qituvchilarning kamida 60% ilmiy darajaga ega bo'lgan o'qituvchilar bo'lishi kerak. Universitet doimo mustaqil tashkilot sifatida faoliyat olib borsa, institut esa universitetning tarkibiy qismi sifatida ham bo'lishi mumkin. Nodir, nima miras kelmadimi? Nima ko'ryapsiz telefoningizda? Hali ham kelmadik. Video ko'rayotgandim antiqa maktablar haqida. Ha, maktab to'g'risida gapirsammi kana, как раз shu maktab temasi ham kerak edi-da. Universitetga, institutga borishdan oldin birinchi maktabda o'qiydi-da.
Майта турсы яприли. Илон Маскнинг узнинг фарзандлары учун очу берген мактабы хақыда ешкен мисыз? Сізнинче келечек мактаблары қандай болады? Болалар унда нымаларны органышады. Айны вақты Ақшнинг Калифорния штатыда Астра Нова мактабы мавчуд. У дүнионин энг бой инсонлардан бірі Илон Маскнинг уз фарзандлары учун алоқыда ташкел еткен мактабы хсобланады. 2014 yılda Elon Musk bolalarını Amerika'nın en zamonaviy maktablardan çıkarıp olup, o'zi alohida maktab ochadi. Va bir qancha vaqt mobaynida u buni ko'pchilikdan sir tutadi. U bu maktabni Ad Astra, ya'ni o'zbekcha tarjima qilinganda yulduzlar tomon deb nomlaydi. Taniqli milliarder dastlabki 2 yil davomida 14 kishiga mo'ljallangan maktab uchun 475 ming AQSh dollari sarflagan. Maskning 5 ta farzandi va SpaceX ning ba'zi xodimlari bolalaridan iborat maktabning asosiy farqli jihati, unda o'qituvchilar yoshlarga asosan sinflarga ajratilmaydi. 9 yoshdan 14 yoshgacha bolalar aralash holatda o'qitiladi. Maskning izohlashicha, bolalarning bir xil yoshda ekanligi qiziqishlari umumiy ekanligini bildirmaydi. Maktabda o'quvchilar baholanmaydi. Fanlar odatiy uslubda turlarga bo'linmaydi. O'qituvchilarning asosiy vazifasi ular o'rgatayotgan narsa nima ekanligi va u qachon qanday holatda yordam bera olishini bolalarga tushuntirishdir. 9 yoshli bola bir vaqtning o'zida robototexnika, sun'iy intellekt, dizayn va kodlashni o'rganadi. Biroz hayratlanarli, shunday emasmi? Maktabda chet tillari o'rgatilmaydi, chunki Maskning fikricha tarjima qilish dasturlari ommalashib bormoqda. Bolalar jarayon davomida turli o'yinlar asosida bilimlarni o'zlashtirishadi. Ular asosan yozuv sun'iy intellektni yengish o'yinini o'ynashadi. Ha, dunyo rivojlanib bormoqda. Sun'iy intellekt esa asosiy ishchi kuchiga aylanmoqda. Bu jarayonda qoidalar yangilanishi tabiiy. Aziz kuzatuvchilarimiz, bugungi bergan ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi deb umid qilamiz. Kelasi sonlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi keldingizmi?